Assalamu alaikum, hurmatli talabalar. Men meditsina reabilitatsiyasi, fizioterapiya va sport tibbiyoti kafedrasi mudiri, tibbiyot fanlari nomzodi dotsent Mavlanova Dilola Farhadovna bo'laman. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi turli kasalliklar tibbiy reabilitatsiyasining o'ziga xosligi, fizik omillarni va davolovchi jismoniy tarbiyani kompleks davolashda va turli kasalliklar reabilitatsiyasida qo'llash. Hozirda tabiiy fizik va shakllantirilgan fizikaviy omillarning organizmga faol ta'siri o'sib bormoqda. Bu esa turli kasalliklarni patogenetik davolashda o'z samarasini bermoqda. Xususan, ichki kasalliklar, asab kasalliklari, ginekologik kasalliklar va boshqa tizim kasalliklarida fizik omillardan keng foydalanilmoqda. Quyida qo'llanilayotgan davolash usullarining samaradorligi quyidagilarga bog'liq. Demak, bemorning yoshiga, organizmning umumiy reaksiyasiga, kasallikning xarakteri, bosqichi va faolligiga, og'riq sindromining ko'pligiga, yo'ldosh kasalliklarning xarakteriga, ta'sir etish sohasining o'lchamiga, intensivligi, ta'sir etish vaqti va boshqalarga bog'liq. Fizioterapevtik muolajalarni dastlab bemorlarga tayinlashdan oldin ularning mos kelmaslik holatlarini ko'rib chiqish kerak bo'ladi va biz ular bilan tanishamiz. Bir kunda bir necha intensiv ta'sirga ega muolajalarni qo'llash mumkin emas. Ikki kuchli qo'zg'atuvchi qo'shilib ta'sir etganda bemorda tez charchab qolish, holsizlanish, asabiylashish, asab, yurak-qon tomir tizimi va organizmning boshqa tizimlarida funksional o'zgarishlar sodir bo'ladi. Kengisi, refleksogen sohalarga bir necha muolajani baravar qilish mumkin emas. Fizikaviy xususiyatlari yaqin bo'lgan omillar birga qo'llanilganda yuqori qo'zg'atuvchi hosil bo'lib, noxush holatlarga olib kelishi mumkin. Qarama-qarshi ta'sirga ega muolajalarni ketma-ket o'tkazish mumkin emas. Ultrabinafsha nurlari RTM dozada qo'llanilganda shu sohaning o'ziga infraqizil nurlar qo'llanilmaydi. Bu ultrabinafsha nurlantirishning ta'sirining kamayishiga olib keladi. Nerv oxirlarini blokada qiluvchi dori-darmonlar bilan birga elektroforez qilingandan so'ng ultrabinafsha nurlantirish qo'llanilmaydi. Bir kunda bir necha, hatto kichik muolajani ketma-ket olish bir-biriga mos kelmaydi. Ular orasida ma'lum vaqt tanaffus bo'lishi kerak. Bemorni charchatadigan, qiyin diagnostik tekshiruvlar agar o'tkazilgan bo'lsa, xuddi shu kuni fizioterapevtik muolajalar o'tkazilmaydi. Fizikaviy xarakteristikasi yaqin bo'lgan omillar birga qo'llanilganda yuqori kuchli qo'zg'atuvchi hosil bo'ladi va bu bemorda nojo'ya reaksiyalar boshlanishiga olib keladi. Masalan, ultra yuqori chastotadagi tok bilan davolash birgalikda o'ta yuqori chastotali tok bilan davolash bilan birga o'tkazilganda, kengisi induktotermiya bilan ultra yuqori chastotali tok bilan davolash, geloterapiya va umumiy ultrabinafsha nurlantirish birga o'tkazilganda, ya'ni ularning fizikaviy xarakteristikasi yaqin bo'lganligi sababli noxush holatlar rivojlanishiga olib kelishi mumkin. Keyin shu bilan birga qarama-qarshi ta'sirga ega bo'lgan muolajalar, masalan, issiq muolajadan so'ng sovuq muolaja olish mumkin emas. Markaziy asab sistemasi funksiyalarini qo'zg'atuvchi va tormozlovchi asosiy nerv jarayonlariga ta'sir ko'rsatmaydigan muolajalar, masalan, bo'yin orqa qismiga yoqa shaklida bromli elektroforez bilan sharko dushi, sirkulyar dush, sovuq suvda cho'milish to'g'ri kelmaydi. O'xshash ta'sirli muolajalar baravar qo'llanganda qo'zg'atuvchilik xususiyati dozadan oshib ketadi va qarama-qarshi effekt chaqiradi. Masalan, balchiq yoki azokiret applikatsiyasi, ichakni sifon yordamida yuvish va dori-darmonlar bilan tozalab yuvish, induktotermiya va issiq nurlanish. Miokard infarktini o'tkazgan, yurak ishemik kasalligi bor bemorlarning reabilitatsiyasida 3 ta davr farqlanadi. Demak, birinchisi statsionar, shifoxona davri, ikkinchisi sog'ayish, sanator davri, uchinchisi ushlab turuvchi, ya'ni poliklinika davri. Demak, biz yurak-qon tomir tizimi patologiyalari bilan kasallangan bemorlarda reabilitatsiya o'tkazishda shu 3 ta davrdan foydalanamiz. Shifoxona davrining maqsadi
Shifoxona davrining maqsadi reabilitatsiyaning ikkinchi davrini amalga oshirish uchun bemorni sanatoriyaga yuborish darajasigacha jismoniy va ruhiy holatini tiklash yoki uy sharoitida davolashni davom ettirishga yetarlicha tayyor bo'lishini ta'minlash. Miokard infarktini o'tkazgan bemorlar holatining og'irligiga qarab, ular 4 ta funksional sinfga farqlanadi. 1-chi funksional sinf bunga mayda o'choqli miokard infarkti, ya'ni asoratlarning va stenokardiya xurujlarining yo'qligi kiradi. 2-chi funksional sinfga esa bemorlarning ahvoli o'rtacha og'irlikda, yakka holatdagi ekstrasistola, sinusli taxikardiya ko'rinishidagi og'ir bo'lmagan asoratlar bo'lishi mumkin. Qon aylanish yetishmovchiligi 1-chi darajadan yuqori emas. Miokardda esa yirik o'choqli miokard infarkti aniqlanadi. 3-chi sinf bu bemor ahvoli og'ir, jiddiy asoratlar aniqlanadi unda. 2-chi darajadan 4-chi darajaligacha qon aylanish yetishmovchiligi, aritmiya, arterial gipertenziyaning krizli kechishi kuzatiladi. 4-chi sinfda bemor ahvoli juda og'ir holatda bo'ladi. To'satdan o'lim xavfini ko'paytiruvchi asoratlar bo'ladi. Tez-tez bo'ladigan qorinchalar ekstrasistolasi, 4-chi darajali qon aylanish yetishmovchiligi, arterial gipertenziyaning 3-chi darajasi. Reabilitatsion chora-tadbirlarni o'tkazish davomida reabilitatsiyaning har bir aspektining vazifalari bilan tanishamiz. Reabilitatsiyaning davolovchi aspektining vazifalari: yemirilish, ya'ni nekroz sohasini kamaytirish, asoratlarni oldini olish va yo'qotish. Jismoniy aspektining vazifalari esa jismoniy statusni tiklash, o'z-o'ziga xizmat qilish, zinapoyaning 1-chi qavatigacha ko'tarilishi, bemorning salbiy reaksiyalar kuzatilmagan holda kuniga 2-3 marta 2-3 kilometrgacha sayr qilish. Reabilitatsiyaning ruhiy aspektining vazifalari esa miokard infarktini o'tkazgan bemorda adekvat ruhiy reaksiyani shakllantirish, uni mo'ljallangan dasturni to'liq bajarishga tayyorlash, salbiy ta'sirlarni yo'qotish. Jismoniy reabilitatsiya dasturining shifoxona davri faollikning 4 ta darajasini ham o'z ichiga oladi. Dastlabki faollik darajasidan keyingi faollik darajasiga o'tkazishga ko'rsatmalar bo'lib quyidagilar hisoblanadi. Oldingi faollik darajasi rejimida yurak-qon tomir sistemasining muvaffaqiyatli reaksiyasi, yangi asoratlarning yo'qligi. Qarshi ko'rsatma: stenokardiya xurujining saqlanishi, ritmning paroksizmal buzilishi, 2 kunda 1 marta va tez-tez, 2-chi B darajadagi va yuqori darajali qon aylanishining yetishmovchiligi, atrioventrikulyar o'tkazuvchanligining buzilishi. Quyida jismoniy mashqlar kompleksi keltirilgan. 1-chi davrda fizioterapiya usullari. Biz qanaqa fizioterapiya usullaridan foydalanishimiz mumkin? Elektrouyqu terapiyasi. Bunda impulslar chastotasi 15 Gz-dan 60 Gz-gacha, davomiyligi 2 soatgacha. Markaziy elektroanaliziya, giparin bilan dorili elektroforez, oyoqlar massaji. 1-3 og'irlik sinfiga mos keluvchi bemorlarning holati sanator-kurort davolanishiga ko'rsatma bo'ladi. Miokard infarktini o'tkazgan bemorlar yil davomida faqat mahalliy kardiologik sanatoriyalarda davolanadilar. 2-chi davrda jismoniy reabilitatsiyaning vazifalari: jismoniy yuklamalarni ko'tara olishni ko'paytirish, uni amalga oshirishda quyidagilardan foydalaniladi: davolovchi gimnastika va chiniqtiruvchi yurish, trenajyorlarda me'yorli shug'ullanish, me'yorli yugurish, suzish, hattoki musobaqa ko'rinishida bo'lmagan sport o'yinlarining har xil turlaridan foydalanish mumkin. Quyida 2-chi davrda qo'llaniladigan jismoniy mashqlar kompleksi keltirilgan. Reabilitatsiya vositalari. Demak, reabilitatsiya vositalaridan foydalanilishda quyidagi tartibotlarga amal qilinadi. 1-chi, avaylovchi tartibot, ya'ni avaylovchi rejim. U shifoxonada qo'llaniladigan erkin tartibot dasturini takrori hisoblanadi va bu 1-2 kun davom etadi. Agar bemor bu dasturni shifoxonada bajargan bo'lsa, demak, bu dasturni bemor
qaytadan bajarmaydi. Agar shifoxonada bajargan bo'lsa, bajarmagan bo'lsa yoki shifoxonadan chiqqaniga ko'p vaqt o'tgan bo'lsa, bu tartibot 5-7 kun davom etadi. Ertalabki bularning shakllariga nimalar kiradi? Avvalgi tartibotda nimalardan foydalansak bo'ladi? Qanaqa vositalardan? Ya'ni ertalabki badan tarbiyadan, davolovchi gimnastikadan. Davolovchi gimnastika mashg'ulotining davomiyligi e'tibor berish kerak. 20 daqiqadan 40 minutgacha davom etadi. Keyingisi mashg'ulotga oddiy va murakkablashtirilgan yurish qo'shiladi, ya'ni oyoq uchida yoki tizzalarni baland ko'tar. Keyingi rejim, ya'ni tartibot, avvalovchi chiniqtiruvchi tartibot. Bular bunda quyidagi vositalardan foydalaniladi. Chiniqtiruvchi yurish, zinapoyaga ko'tarilish va trenajyorlardan foydalaniladi. Chiniqtiruvchi yurish 500 metrdan boshlab masofa o'rtasida dam olish bilan, ya'ni 3 daqiqadan 5 daqiqagacha dam olinadi. Yurish tempi 70-90 qadam daqiqasiga bo'lish kerak. Masofa kuniga 100-200 metrga uzaytirib borilib, hattoki 1 kilometrgacha yetkaziladi. Sayr qilish bemor uchun juda tinch va qulay tempda 2 kilometrdan boshlab 4 kilometrgacha yetkaziladi. Zinapoyaga ko'tarilish bo'yicha shug'ullanish, 2-chi qavatga ko'tarilish o'rganiladi. Keyingisi trenajyorlar yordamida, ya'ni veloergometr, treadmill, eshish, chang'i, jismoniy yuklamani bajarish jarayonida yurak qisqarish sonini nazorat qilish imkonini beruvchi apparatlardan foydalanish. Keyingi rejim chiniqtiruvchi tartibot. Issiq iqlim sharoitida me'yoriy yurish muolajasini ertalabki vaqtlarda o'tkazish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu soatlar 7 dan 9 gacha va kechki 6 dan 7 gacha vaqtni tashkil qiladi. Ikkinchi davrda qanaqa fizik omillardan foydalansak bo'ladi? Birinchisi, iqlim terapiya, ya'ni iqlim bilan davolash. Gelioterapiya, ya'ni quyosh nurlaridan davolash va profilaktika maqsadida foydalanish. Talassoterapiya esa dengiz iqlimi va dengiz suvlari bilan davolash hisoblanadi. Balneoterapiya esa mineral tuzlar bilan davolash hisoblanadi. Keyingisi elektr bilan davolash, elektrouyqu. Sherbak bo'yicha elektrofarez. Sherbak bo'yicha elektrofarezda biz elektrofarez dori vositasi sifatida panangin, kaliaspartat, magniy sulfat, bromdan foydalanishimiz mumkin. Keyin shu bilan birga massaj, cheklangan soha massaji o'tkaziladi. Balneoterapiya. Balneoterapiyada biz, ya'ni mineral tuzlar bilan davolanishda quyidagilardan foydalanamiz. Yoda bromli vannalar, karbonat angidridli vannalar, quruq havoli karbonat angidridli vannalar, radonli, xvoyli, marjonli vannalardan foydalanishimiz mumkin. 3-chi davrda reabilitatsiyaning vazifalari. Bunda asosiy e'tibor me'yoriy intensivlikdagi uzoq davom etuvchi ishni bajarishga, ya'ni yurak-qon tomir sistemasining moslashishini oshirishga qaratiladi. Ya'ni dorili davolash kamaytiriladi, bemorning hayot sifati yaxshilanadi, umumiy kayfiyatini oshirish. Kasallik asoratlar xavfini keskin kamaytiramiz, ruhiy qayta tiklaymiz bemorni. Ikkilamchi profilaktika. Ikkilamchi profilaktika bu arteriya qon bosimi va hayot tarzining qat'iy nazorati, ya'ni qon bosimi doimiy nazoratda, hayot tarzini ham qaytadan ko'rib chiqish. Zararli odatlardan voz kechish, chekish, alkogol iste'mol qilish, spirtli ichimliklar iste'mol qilishdan voz kechish, jismoniy tarbiya bilan muntazam shug'ullanish, yurish, trenajyorlar, suzish, ya'ni parhezga amal qilish, parhezda tuzni chegaralash, ya'ni yengil uzashtiriladigan uglevod, yog'larni cheklash, poliz va bog' mevalarini ko'proq iste'mol qilish. Endi asab tizimi kasalliklaridan insult o'tkazgan bemorlarning reabilitatsiyasini ko'rib chiqamiz. Dunyoda har yili o'rta hisobda 15 million kishi insult bilan kasallanadi. Insult bu markaziy nerv sistemasining jarohatlanishi bilan bosh miyada qon aylanishining o'tkir buzilishidir. Insult turlari gemoragik va ishemik bo'ladi. Gemoragik insult 20% holatlarda, ishemik insult 80% holatlarda tashkil qiladi. Asosiy psixoneurologik simptomlar va sindromlar bilan tanishamiz. Demak, insultda dastlab harakat buzilishi, ya'ni bemorda falajliklar, parezlar, koordinatsion va statik buzilishlar aniqlanadi.
Unda keyinchalik trofik buzilishlar, sezuvchanlikning buzilishi, nutq buzilishlari, kognitiv, emotsional irodaviy buzilishlar, ijtimoiy dezadaptatsiyalar rivojlanishi kuzatiladi. Insultdan keyingi bosqichlar, ya'ni o'tkir bosqich, bunda davomiyligi insult o'tkazgandan so'ng 21 kungacha. Erta tiklovchi davr 6 oygacha, kechki tiklovchi davr, ya'ni bosqich insultdan keyin 6 oydan 1 yilgacha. Rezidual, ya'ni qoldiq asoratlar bosqichi, kasallik boshlanganidan 1 yil keyin. Holat bilan davolash. Dastlab insultda bemorning holati bilan davolaymiz. Ya'ni Wernicke-Mann holatiga teskari holat tashkil qilamiz bemorda. Maqsad nima? Maqsad falajlangan qo'l oyoqlarda mushaklar tonusi oshishida kontrakturalar rivojlanishining oldini olish. Tonusi oshgan mushaklar cho'zilishi zarur bunda. Har kun 1,5-2 soat davomida o'tkazamiz. Keyingisi passiv harakatlar bilan davolash. Passiv harakatlar bu nima? Bunda bemor o'z mushaklarining aktiv faoliyatisiz olib boriladi, ya'ni instruktor metodist yordamida amalga oshiriladi. Falajlangan qo'l va oyoq bo'g'imlarida amalga oshiriladi. Harakat yirik bo'g'imlardan boshlanadi. Harakat kuniga bir necha marta har bir bo'g'imda 5-10 ta harakat bilan sekin tempda va to'liq hajmda olib boriladi. Massaj. Massaj ham sog' ham kasallangan qo'l oyoqlarda o'tkaziladi. O'tkazilish tartibi qo'llarda yelkadan pastga qarab, oyoqlarda sondan pastga qarab tushiladi. Tonus oshgan mushaklar uchun yengilgina silash, ularning antagonistlari, ya'ni sog'lom qo'l oyoqlar uchun esa surtish va chuqur bo'lmagan silashdan foydalaniladi. Aktiv gimnastika. Birinchi kunlarda sog'lom qo'l va oyoqlar uchun mashqlar buyuriladi. Nafas mashqlari, rezinali sharlarni, o'yinchoqlarni puflash, arterial qon bosimi bunda va puls nazorati doimiy birga olib borilishi kerak. Ya'ni bemorda har doim qon bosimi va puls nazoratini olib borish kerak. Yana aktiv gimnastikada kuch og'irligini chetlash bilan yengillashtirilgan mashqlar, ya'ni gravitatsiya mashqlari, bunda osma, blok, gamaklardan foydalangan holda bemordan aktiv harakatlar bajarish so'raladi. Me'yorlashgan yuklamalar bilan mashqlar bajaramiz. Ya'ni bunda bemorga instruktor metodist qarshilik ko'rsatgan holda bemordan oyoqlarni harakat qilinishi so'raladi. Ya'ni me'yorlashgan yuklama bilan mashqlar bajariladi. Me'yorlashgan qarshilik bilan mashqlar, ya'ni bemorga mashq bajarish paytida me'yoriy qarshilik ko'rsatib, bemordan mashqlar oyoqlarini harakatlanishi so'raladi. Aktiv gimnastika, yana tizza tovon bo'g'imida harakatlar quyidagicha amalga oshiriladi, ya'ni pružinalarda amalga oshiriladi va bu tovon harakatini, tizza tovon bo'g'imida harakatni takomillashtirishiga olib keladi. Aktiv gimnastikadan yana bu barmoqlarda bilak kaft bo'g'imida harakatni takomillashtirish quyidagi mashqlar yordamida amalga oshiriladi. Bemorning umumiy va yurak qon tomir tizimining ahvoliga qarab uning holati o'zgartirib boriladi. Ya'ni birinchi bosqichda to'shakda yarim yotgan holda, keyingisida to'shakda yostiqqa tayangan yoki kreslo suyanchig'iga tayangan holda, keyinchalik tushirilgan oyoqlar bilan, keyingisida esa tayanmagan holda amalga oshiriladi. Keyin insult bilan kasallangan, insult o'tkazgan bemorlarni turishga o'rgatish boshlanadi. Bosqichma-bosqich o'tiladi bunda. Dastlab bemordan kravat suyanchig'iga tayangan holda yoki metodistga tayangan holda tik turish so'raladi. Keyingisida bemor o'zi tayanmagan holda tik turishga harakat qilinadi. Keyingisida tayanish bilan yalma-yal sog' va kasallangan oyoqlarda turish so'raladi. Keyin esa tayanmagan holda yalma-yal sog' va kasallangan oyoqlarda turish so'raladi. Bemorlarni yurishga o'rgatish. Bunda ham bosqichma-bosqich amalga oshiriladi. Yotgan, o'tirgan va turgan holatlarda yurish imitatsiyasi, to'rt oyoqli moslama va metodistga tayanish bilan yurish,
to'rt oyoqli moslama yoki hassa bilan tayanmasdan yurish, koridor bo'ylab yurish so'raladi bemordan. Keyinchalik yana harakatlar hajmi oshirilib, zinapoya va keyinchalik ko'cha bo'ylab yurish so'raladi. Keyin insult bilan kasallangan bemorlarda ularning o'z-o'ziga xizmat qilish ko'nikmalarini qaytadan shakllantirishga o'tiladi. Bunda bosqichlari: ovqatni mustaqil qabul qilish, hojatxonadan foydalanish, shaxsiy gigiyena vositalaridan foydalanish, masalan, yuzini yuvish, qo'lini yuvish, tishlarini tozalash, kiyinish, vanna va dushdan foydalanish kabilar ketma-ket bosqichma-bosqich o'rgatilib boriladi. Maishiy imkoniyatni kengaytirish. Bunda maishiy, ya'ni o'z ehtiyojlari uchun zarur bo'lgan kalitlardan, vodoprovod kranlardan, elektr, gaz plitalaridan foydalanish, uy ishlarini bajarish, do'kondan xarid qilish kabi maishiy imkoniyatni kengaytiruvchi vositalardan foydalangan holda bemorning imkoniyatlari kengaytirilib boriladi, ya'ni avvalgi holatiga qayta tiklash boshlanadi. Keyin, ya'ni nutq, o'qish va yozishni tiklashga o'tiladi. Ya'ni, birinchi logoped bilan shug'ullanish, fiziolog yoki neuropsixolog yordamida yoki uyda shug'ullanadi. Bunda, masalan, logopeddan, neuropsixologdan o'rganilganlar asosida bemorning yaqin qarindoshlari rahbarligida ko'rsatmalari asosida nutqni shakllantiramiz. Medikamentoz davolash, ya'ni miya funksiyalarini yaxshilovchi, qayta tiklovchi neyrometabolik vositalardan foydalanamiz. Bemordan nutq buzilishi kuzatilganda quyidagilar zarur: bemorni nutq izolyatsiyasidan olib chiqish, ya'ni u bilan ko'proq muloqotni amalga oshirish, maishiy mavzular bo'yicha suhbatga bemorni muntazam jalb etish. Masalan, bemor yaqin qarindoshlari yoki shifokorlar har xil qo'llanmalardan foydalanib, uyda mashg'ulotlardan foydalanish. Quyida Burlakovning korreksiya сложных речевых расстройств mashqlar kitobi keltirilgan shu kitobdan foydalanish mumkin. O'qitishga o'rgatish bosqichlari, ya'ni bemorni dastlab ma'lum bir harflarni, harflardan so'ng bo'g'inlar, so'zlarni tanish, ularni imkon qadar ovozli chiqarib aytish so'raladi undan. Yozma qo'llanma bo'yicha vazifani bajarish, rasm ostiga yozuvlar joylashtirish, matnni o'qish, avval oddiydan so'ng murakkabga qarab matnlarni o'qish so'raladi. Keyin yozishga o'rgatish bosqichlari: so'z, gap va matnlarni ko'chirib yozish so'raladi. Xuddi shunday ularni aytib, talaffuz qilib, keyin yozish so'raladi. O'qilgan siz tomoningizdan yoki shifokor yoki yaqin qarindosh tomonidan o'qilgan matn yozish so'raladi. Keyin rasmga qaragan holda bemordan insho yozish so'raladi. Ruhiy va ijtimoiy moslashish. Insult bilan kasallangan bemorlarning oila a'zolarining vazifalariga quyidagilar kiradi. Ya'ni harakat va nutqni tiklash bo'yicha mashg'ulotlarga bemorni ishontirish, unga qayta tuzalishiga ishontirish, tetik, optimistik ruhiyatni ushlab turish, yangi sharoitlarda yashashni tashkillashtirish uchun unga yordam berish, o'z imkoniyatlarini real hayotga yana chiqarishini ishlab chiqarishga ko'maklashish, bemorni mustaqil ravishda hammasini yoki undan ham ko'pini bajarishga intilishini qo'llab-quvvatlash zarur. Bunda oila a'zolarining o'rni juda yuqori bo'lib hisoblanadi. Fizioterapiyaning maqsadi: markaziy asab tizimidagi buzilishlarni to'liq yoki qisman tiklash va bemorlarni faol mehnatga va kundalik hayotga qaytarish fizioterapiyaning asosiy maqsadi bo'lib hisoblanadi. Bunda ruhiy stimulyatsiya usullar, ularga masalan davomiy aeroterapiya, kislorodli vannalar, xromaterapiyalardan foydalanish kiradi. Tinchlantiruvchi usul, ya'ni davolovchi massajdan foydalangan holda bemorda tinchlantirish olib kelamiz. Diadinamik toklar, amplipuls terapiya, darsonvalizatsiyadan foydalangan holda trofikani yaxshilovchi usullardan hisoblanadi. Neyrostimulyatsiya usul, ya'ni neyroelektrostimulyatsiyadan foydalangan holda neyrostimulyash. Past chastotali magnitoterapiyadan foydalanib, gipokoagulyatsion mexanizm hosil qilish, ya'ni gipokoagulyatsion ta'sirni
rivojlantirish. Endi nafas tizimi kasalliklari bilan kasallangan bemorlarning reabilitatsiyasining o'ziga xosliklari bilan tanishamiz. Dastlab bronxial astmali bemorlarning reabilitatsiyasini ko'rib chiqamiz. Bronxial astma bilan kasallangan bemorlarning reabilitatsiyasi quyidagilardan iborat. Ya'ni, ularning turmush tarzini o'zgartirish, medikamentoz terapiyalar, ko'pincha ingalyatorlardan foydalanish, shifobaxsh jismoniy tarbiya, fizioterapiya va sanator-kurort davolashdan foydalanamiz asosan. Bronxial astmada davolovchi jismoniy tarbiyaning vazifalari: organizmni umumiy sog'lomlashtirish, nafas mushaklarini mustahkamlash, havo, ya'ni nafas o'tkazuvchi yo'llar o'tkazuvchanligini yaxshilash, o'pka ventilyatsiyasini va gaz almashinuvini kuchaytirish, ko'krak qafasi harakatchanligini yaxshilash. Quyida bronxial astma bilan kasallangan bemorlarda mashqlar keltirilgan. Shu bilan birga tovushli nafas gimnastikasi, statik nafas mashqlari, динамик нафас машқлари, дренажлоучи актив машқлар, умум мустаҳкамлоучи, умум ривожлантируучи ва машқлар буйрилади, шу билан бирга миёрий юриш буйрилади. Бронхиал астмада физиотерапевтик усуллардан қуйидагилардан фойдаланишимиз мумкин. Буйрак усти соҳасига эндоктотермия, аэрозол терапия, галотерапия, электроуйқотерапия, кўкрак қафасига амплипульс терапия ва вибрацион массаждан фойдаланамиз. Бронхиал астмада санатор-курорт даволаш. Бунда иқлим терапиядан фойдаланамиз. Иқлим терапия, яъни тоғ, денгиз иқлими, ўрмонли курортлардан фойдаланишимиз мумкин. Гелиотерапия, юқорида айтганимдек, қуёш нурларидан даволаш ва профилактика мақсадида фойдаланиш. Кейин спелеотерапия, бунда ғор иқлими билан даволаш. Bunda g'orda tuz, mineral manbalari bo'lgan mavjud bo'lgan g'orlardan foydalanib davolash hisoblanadi. Quyida tuzli manbalar, ya'ni tuzli manbalar mavjud bo'lgan g'or havosi bilan davolanish olib borilmoqda. Shu bilan ma'ruzamiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.